Bir daqiqalik kulgu 45 daqiqalik orom bilan barobar ekan. Shundan naqamasdi. Sohiz jihatdan ham kelib chiqqan holatda ko'proq sport kiyimlarida yurasiz. Qoshlari ham rastushovka qilingan ekan, lekin o'zlari tabiiy chiroylilar. Azizlarim, 1 daqiqalik kulgu 45 daqiqalik xordiq bilan barobar ekan va aynan tabassum inson organizmida 30% ga vaqt gormonini oshirar ekan. Shunday ekan, har tong ko'zguga qarashingiz bilan tabassum qiling, jilmaying, kuling, xursandchilik qiling va qanchalar go'zal ekanligingizni, qanchalar boshqacha ekanligingizni, qanchalar baxtli ekanligingizni his qiling. Siz har biringiz bunga loyiqsiz. Assalomu alaykum yaxshilar. Bugun boshqachasiz ko'rsatuvini biz ham mana shunday tabassum bilan boshlaymiz. Doimiy tabassumi bor mutaxassislarimiz men bilan birga. Faqatgina kosmetologimiz Sevaraxon Abdullayeva yo'l safarlarida bo'lganliklari uchun studiyamizga yetib kelishga ulgurmadilar, lekin qahramonimizga kerakli bo'ladigan muolajalarni o'z vaqtida beradilar albatta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevaraxon, Sindorbek, doimiy dizaynerlarimizdan Sindor Toshkenboyev hamda safimizda yangi stilistlarimizdan biri Sevaraxon Bakirova borlar. Xush kelibsiz. Rahmat. Kirib kelgan yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Menda yangi yil shukuhi hali ham davom etyapti. Buni Sindorni qo'l mehnati bilan bemalol ayta olaman. Mana shu libosimni aynan Sindor tikib berganlar. Yangi yil o'tib ketgan bo'lsa ham, senda 1 yil 12 oy yangi yil shukuhi bo'lish kerak deb mana shunday liboslar yaratyapti. To'g'rimi Sindor? Juda ham to'g'ri. Chunki baribir yangi yil kirib keldi, ertasidan tugasin degani emas ku. Yo'q, to'ppa to'g'ri. Haftalab, 10 kunlab, borsani 1 oylab yangi yil, har kun bayram bo'lsa. Yo'q, yangi yil. To'ppa to'g'ri. Har bir kunimiz yangi yil, chunki har bir kun yangitdan boshlanadi-ku. Albatta, albatta. Buni o'zimiz his qila olsak bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. Qor qiz qilib qo'ygim keldi. Ha, tushunyapman. Qor qiz obrazida meni ko'rmoqchi bo'ldingiz va xuddi shunaqa. Niyat qilgan ekansiz, niyatingizga erishdingiz, ko'rdingizmi? Sevaraxon, Bakirovlar sulolasiga bir qarashli joyingiz yo'qmi? Yo'q. Men o'yladim bir nevaralar avlodi sulolasidamisiz deb. Yo'q, ha? San'atga aloqangiz yo'q? Yo'q. Nega aynan stilistlik yo'lini tanlagansiz? Chunki qiziqaman o'zim. O'zimga yoqadi. O'z kichkinaligimdan qiziqardim bu ishga. Shu kasb bilan ketishga qaror qildim. Va ayollarimizga qay darajada go'zallik yaratib bera olyapsiz? Qanday bir ko'rinishdagi obrazlarni ularga yaratyapsiz? Qolaversa, tabiiylik tarafdorimisiz? Hashamdorlik tarafdorimisiz? Shular haqida bir qisqacha ma'lumotlar bering va undan tashqari aynan 2020-yilda biz har birimiz boshqacha bo'lgimiz keladi, o'zgargimiz keladi, go'zal bo'lgimiz keladi yanada. Stilist sifatida nima maslahatlar bera olasiz ayollarimizga go'zallik borasida? Men o'zi hashamdorligi unaqa yaqin emasman. Menga oddiy yoqadi. Oddiy, tabiiy, sochlarni ham oddiy uslubdagi sochlar yoqadi. Imjozlarimga harakat qilaman shunaqa uslubda soch, makiyaj yaratishga. 2020-yilda ham menimcha shu tabiiy sochlar, tabiiy makiyajlar urfda bo'ladi. Albatta, tabiiylik sari harakatni boshlaymiz. Demak, 2020-yilda va Sindor, siz nima gaplar? Men qarshiman. Nimaga? Endi tabiiylikka qarshimisiz? Tabiiylikka qarshi emasman. Nima deydi? Har holda stilistga murojaat qilgandan keyin biroz bo'lsa-da, nima deydi? O'zgartirganroq holatda yaratilsa, menimcha. Demak, siz hashamdorlik tarafdorisiz. Hammani o'ziga yarasha to'g'ri fikri bo'ladi. Ko'pchilik stilistlarimiz aytishadi, tabiiylik, tabiiylik. Deyarli hamma stilistlarimiz o'sha tabiiylik yo'liga o'tib olishgan. Endi har holda mijozlarning orasida hashamdor, shohona ko'rinishni xohlaydiganlari ham bo'ladi. Shaxsan menda bunaqa mijozlar juda ham ko'p. O'zim ham yaxshi ko'raman, chunki endi qirolichalarda ko'rib tabiiylikni magazinda ham topsak bo'ladi, kiyimlarda, misol uchun bozorda ham topsak bo'ladi. Ko'nimizdagi shohona hashamdor kiyimlarni kamdan-kam topamiz. O'shaning uchun ko'proq bizga murojaat qilishadi. O'ylaymanki, stilistlar ham iloji boricha endi tabiiylikni saqlagan holatda endi tabiiylikdan qochib bo'lmaydi, to'g'ri. Ko'pchilik tabiiylik etishdi-da, shu borada men biroz qarshiman. Nechta ko'rsatuv ko'rgan bo'lsam, hamma syomkada, hamma anaqada efirda ketgan YouTube'dagimi, televizorda qo'yib o'tgan, hamma tabiiylik o'tib olgan. Tabiiy makiyaj, tabiiy soch turmagi,
Sindor, bilasizmi, hozir sizning fikringizga qarshi fikram bildirmoqchiman va sizning fikringizni qo'llab-quvvatlamoqchiman. Xo'p. Qarshilik bildirishdan oldin Ziroliqxon bir narsani aytmoqchiman. Juda ham ko'p mutaxassislarimiz, sirtlarimiz yoki menga shunaqa tuyuldimi, men ko'p eshitdimmi, tabiiylik oldingi yilda ham faqat tabiiylik urfda, tabiiylikdan qochmagan holatda bir xillik yangilik kim yaratadi? Mutaxassislar yaratadi, stilistlar yaratadi, dizaynerlar yaratadi. Hammamiz tabiiylikda ishlaursak, yangilikni kim olib kiradi? To'g'risi ham Sevara xon, to'xting, safimizda hozir yangi stilistlarimizdan biri so'rab ko'raylik-chi Sevara xondan. Umuman tabiiylik deganda bular nimani tushunadilar? Qanday ko'rinishni tushunadilar Sevara xon? Tabiiylikni ham har xil bo'ladi. U tabiiy deganda faqat bir xil narsa bilan tabiiy qilib yasantirib qo'yish emas, uni har xil bo'ladi. Uni bu menga yoqadi. Masalan, men o'zimga tabiiy ishlash yoqadi. Menga yoqmaydigan, men o'zimga unaqa shohona ko'rinishni? Ko'rinishda men unaqa Mana stilim. Sizdan anglizga to'g'ri kelmaydi bu. Ha, men aytmoqchiman, menga yoqadi tabiiylik, men o'zimga yoqadigan, o'zim qo'limdan keladigan ishni men mijozlarimga qilib bera olaman. O'zimga yoqmaydigan, masalan, menga unaqa shohona chochlar, shohona makiyajlar yoqmaydi. Men uni klientlarimga, mijozlarimga buni tavsiya qilmayman. Ular o'zi boshqa stilistlar ham bor, masalan, faqat shohonani yaxshi ko'radigan klientlar o'zi tanlab oladi. Mani stilim Mani yo'nalishimda qiladigan stilist deb o'zi hamma stilistlarni tanlab oladi, o'ziga kerakli stilistlarni. Uzr, gapingizni bo'ldim. Ijodkor insonning o'zining bitta fishkasi bo'ladi. Har bir ijodkor insondan o'sha qaysidir jihatdan yoki stilistlar sohasida deylik, qoshni qanaqadir chiroyli qilib, kimdir qoshi chiroyli bo'yaydi, kimdir ko'zi chiroyli bo'yaydi. Lekin bitta narsani ham hisobga olish kerak. Mijozlarning orasida xolimizmi, xolamizmi, baribir rus iborasida bilasiz, klient vsegda prav degan narsa bor. Mijozlar mabodo xohlab qolsa, endi bu narsaga ham tayyor turish kerak. Boshqa stilistga borishadi. Siz yomonlash yoki sizga qanaqadir tanqid bildirish emas, umuman umumiy qolib olib, barcha stilistlarga shu narsani aytmoqchiman. Deylik, to'ylarga boramanmi, qanaqadir oqshom bazmlariga boramanmi? Bilasiz, kechki payt bo'ladi bunaqa bazmlar, endi har holda chiroqlar anu atrofdagi nima deyiladi? Katta bir Menimcha tabiiylik yo'qolib ketadi. Biroz nima deydi, yorqinroq, bo'rtirilgan makiyaj, o'sha fotosuratlarda ham, video anaqalarda ham, roliklarda ham juda ham chiroyli chiqadi. Menimcha o'zi ko'proq stilistlarga kim qachon murojaat qilamiz? O'sha oqshom to'y libos, o'sha oqshom to'ylarga borganda yoki tug'ilgan kun tadbirlariga borganda ko'proq murojaat qilinadi. Boshqa stilistlarga ham men shuni aytmoqchiman. Endi biroz endi to'g'ri bo'rtirishganda jabachkani ham bo'lib ketish kerak emas. Me'yorida bo'rtirgan yaxshiroq. Chunki yangilik olib kirish menimcha bu juda ham bir yaxshi xislatlardan biri bo'lsa kerak. Yangilikdan qochish kerak emas. Menimcha qahramonimiz ham kutib qoldilar. Albatta. Ularni studiyamizga taklif qilsam bo'ladi? Bo'ladi. Bugun boshqachasiz ko'rsatuvning navbatdagi qahramoni Husnigul Abidova. Keling Husnigul. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Kirib kelgan yangilar muborak bo'lsin. Rahmat do'stlaringiz ham. Husnigul, necha yoshdasiz? 30 yoshdaman. 30 yoshda turmushga chiqqanmisiz? Ha. Necha nafar farzandlarsiz? Bir nafar. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Savdo-sotiq bilan bozorga chiqaman. Hozir ham ishlaysiz, ha, demak. Hozir ishlayman. Va ko'rsatuvimizni doimiy ravishda kuzatib borasizmi yoki nimadir turtki bo'ldimi bugun kelishingizga? Yo'q, men doim kuzatib boraman. Ko'proq onamlar kuzatib boradilar. Onam aytdilar, "Borgin, borgin" deb. O'zimga qaramay qo'ygandim, onam borgin deb. Onam majbur. Nega qaramay qo'ydingiz? Bor yo'g'i bir nafar farzandingiz bor ekan. Bilmayman, erinaman. Erinaman? Balki bunga sabab topa olmayotgandirsiz. Kimga chiroyli ko'rinaman degan savollar bo'lishi mumkin ayollarim. Yoki xohish bo'lmayaptimi? Yoki rostdan ham vaqt bo'lmayaptimi? Yoki balki o'zingizga bo'lgan bahoyingiz tushib ketgan deb o'ylaysizmi? Vaqtim bor. Nima emas? O'zim xohishim yo'q. Nima uchun? Bilmadim, xohlamayman. Erinaman qandaydir. Xohishini bilasiz. Negadir ayta olmayapsiz faqat? Yo'q, xohishim yo'q. Shuni ham tabiiy chiroyliman demoqchisizda? Yo'q. Hozir qarab turibman, chunki mana hozir mutaxassislarimiz aytishadi. Ismlari bilan ekan, to'g'rimi? Sevara xon mana. Ko'zlari ayniqsa juda. Bugun sal ko'p gapirdim, bir narsani aytmoqchiman sizga. Tanqidlarga boy kun bo'ldi desa ham bo'ladi. Bozorda ishlayman dedingiz. Aynan siz o'zingizga Menimcha ko'proq e'tibor berganingiz yaxshi, chunki tashqi ko'rinish mijozlar bilan ishlash jarayonida o'zingizga bo'lgan ishonchni va o'sha baribir qaysidir ma'noda tovaringiz, mahsulotingizni reklama qilasiz. Mijozlar bilan suhbat topa oladilar. Albatta, mijozlarni xayolida o'sha taassurotida yaxshi taassurot qoldirib, o'sha mahsulotingizni yana ham bir yaxshiligini sifatli olishligi uchun siz
o'zingizga o'zingizni ko'proq ishlatishingiz kerak. Vaqtingiz bor ekan, faqat xohishni nima deydi? Kuchaytirishimiz kerak va uyg'otishimiz kerak. Shuningga shundan keldilar-da. Optim bozorda ishlayman. Qorong'ida boraman, 9:30 gacha yig'ishtirib ketib bo'laman. Shuning uchun Bu yog'i ham bor. Lekin qorong'ida ham klientlar kelishadi-yu, qop-qorong'ida ularni ko'rmasdan mahsulotlarni olib ketish yo'q-ku baribir. Har holda yorug'lik bo'ladi qaysidir ma'noda, sun'iy yorug'lik bo'lsa ham, to'g'rimi? To'g'ri. Endi shunchaki demak xohishlari yo'q, lekin bugun hozir eshityapmiz qahramonimizni imkon darajasida ularni mana shu o'zlariga bo'lgan mehr berishga bo'lgan xohishlarini kuchaytirishimiz shart va zarur. O'zlarini yaxshi ko'rishlarini eslatishimiz kerak. Albatta. Ko'zlari ham chiroyli ekan. Unaqa qiyin bo'lmaydi bularga. Makiyaj ham, sochlarini endi o'ylab ko'ramiz. O'zlar bilan maslahatlashib, nimadir qilib o'ylab ko'ramiz. Uzrliklariga ochiq gap juda ham havasim keldi, kostyumasi. Uzrligiga men tegmayman, lekin. Tegmayman. Uzrligiga tegmayman. O'zim ham qarshiman, choch uzun choch. Balki so'rab ko'ring, balki ular shu maqsadda kelgandirlar. Sochini qisqartiring deb. Kesilar kesib, kesamiz, lekin menimcha o'zlari ham kesmasalar kerak, chunki shuncha o'stirganlar kesmaydilar. Menimcha bu o'zlar bilan maslahatlashib ko'ramiz. Sindor, marhamat. Sohangiz jihatdan ham kelib chiqqan holatda ko'proq sport kiyimlarida yurasiz va ko'ynilar bilan chiqishmasligingiz bilindi. Chunki sizning uslubingizga mos bo'lmagan mana bu ko'ynini buni ham majburligingizdan shu to'yga nimadir kiyib borishingiz kerak. O'shaning uchun xarid qilgan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin bu yerda ko'rib turibmiz, barchasi sport uslubida, har holda sizning harakatingiz uchun qulay bo'lgani uchun, menimcha ko'proq sport uslubida. Odam bitta uslub ushlab olgandan keyin o'zi uchun qulay bo'lgandagi shu narsaga o'rganib qoladi. Shu stilda qolib ketgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Garderoblaringiz, menimcha ayon gapirmasam ham, chunki ma'lum sport uslubidan ko'proq yaxshi ko'radilar. Bugun qochamiz bu uslubdan. Majburimiz qochishga. Bugun qochamiz, lekin birdan qochsak ham bular uchun xuddi kutilmagan bo'lib qolishi mumkin. Hatto yoqmasligi ham mumkin. Sport qulayroq bo'lgan shu shim bo'lsin deylik. O'zingizda qandaydir misol uchun shimlaringiz ham sport uslubida emas, klassikaga yaqinroq qanaqadir ayollik jozibasini ko'rsatadigan shimlaringiz bormi? Ha, bor. Shunga o'xshagan shimlariga bir qanaqadir boshqacha noodatiy kofta qilib, kofta shim klassikaga yaqinroq narsa qilib bersak va qulay bo'lsa, endi ko'ynilar bilan uncha chiqishmasliklari ko'rinib turibdi. Nima deysiz? Balki Sindor sizga shunaqa ko'ylak tikib berarlar? O'zingizda qanaqa xohish bor? Yo'q, men ko'ylak kiya olmayman. Bugun kiyilik, loqal. Bugun boshqacha bo'ling. Buni baribir bugun ko'rsatuv uchun kiyaman ekan, olib qo'yaman demoqchisiz-da. Mayli, Sindorni fikrida haqiqatan ham jon bor, chunki birdaniga hozir kiyib yurmagan insonga kiydirib qo'ysak ham, oynani ochishlari bilan voy deb qolishlari ham mumkin, keyin bizning ham kayfiyatimiz buziladi. Shunday ekan, Sindor, mana shu sport uslubiga ayollik jozibasini bugun imkon qadar kiritib berasiz, xo'p? Xudo xolisi. Bayramona shukuh, bayramona kayfiyat Sevaraxon hech qaysi biringizni tark etmasin va bugun kechki payt podiumda mutlaqo boshqacha bo'lgan negadir bugungi qahramonimizning bir boshqacha ko'rinishlarini o'zim sabrsizlik bilan ko'rgim kelyapti, kutib qolaman. Marhamat. Go'zallik sari harakatni boshlaymiz. Rahmat. Charchamanglar. Kechqurun ko'rishamiz. Sevaraxonga telefon qilib qo'yinglar, xo'p? Vaqtida kelib tursinlar. Yaxshi keldingiz. Ha, rahmat. Qoyil, punktualisiz, vaqtida keldingiz. Rahmat. Daje muddatdan oldin ham yetib keldingiz. Ha, shunaqa. Kerakli o'lchamlarni o'lchaymiz. Qay qaras siz libosingizni ishlayotdi. Nima, saru bo'ladimi? Saru bo'ladimi? Yoqmadim. Men faqat qora kiyimda saru hech kiymaganman. Ha, garderobingizda faqat qora kiyimlar bor. Qora ranglarni yaxshi ko'rasiz. Qora rang yaxshi ko'rasiz. Axir siz bugun boshqacha siz ko'rsatuvda siz. To'g'ri, lekin yarashadimi bu yo'qmi bilmayman-ku. Siz saru kiymaganman. Tavakkal ham qilib ko'rmagansiz. O'z boshqa ranglar ham kiyganmisiz? Kiyganman, oq kiyganman. Oq, qora, seri. Faqat qora kiyaman ko'proq. To'mni sin, to'qroq ranglar, iloji boricha nima deydi, yorqinlikdan uzoq bo'lgan bordovi, qizil, fioletovi, qora rangli kiymagansiz? Yo'q, kiymaganman. Harakat ham qilib ko'rmayapsiz. Yo'q. Tavakkal qilishdan qo'rqasizmi? Mayli, endi bu safar tavakkal qilaman.
ota xolasi yarashadi. Rozi bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham, bugun sizni boshqacha qilamiz. Xo'p. Unda o'lchamlarni olaylikmi? Xo'p. Sumkangiz qo'yib olasiz. Sindor Tashkenbayev, mahoratli dizayner. 2017 yil Qozog'istondagi Face of Central Asia ko'rik-tanlovida Sharq latofati nomli to'plam bilan ishtirok etgan. Shuningdek, o'zining Sindor Collection brendi ostida faoliyat yuritadi. Kuzatsam bo'ladi sizga. Xo'p, rahmat. Ishlaringizga omad. Xudo xolisa, finalda ko'rishguncha. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Chetel safarlarida bo'lganim tufayli studiyaga yetib kela olmadim. O'shaning hisobiga hozir bemalol sizni yuz-yuzga konsultatsiya qilib, kerakli muolajalarni taqdim qilamiz va albatta yuzingizga individual kerakli masalliqlar, niqoblar, maskalar, ya'ni nima kerak bo'lsa, yuzingizning holatiga qarab bemalol muolajalarni qabul qilishingiz mumkin bo'ladi. Demak, yuzingizni konsultatsiyasini boshlaymiz. Yuzda asosan pigment dog'lar mavjud, ko'rinib turibdi. Ya'ni bular asosan fotostaringa quyoshdan tushgan pigmentatsiyalar hisoblanadi. Bundan tashqari mayda ugri toshmalar. Asosan bu ugri toshmalar ichki organizmdan chiqadi, ya'ni yuzaki hech qanday infeksiya, bakterial holatlari yo'q. O'shaning uchun ichki organizmda oziqaviy moddalar yaxshi hazm qilmagani hisobiga allergiya sifatida yuzingizga berib boradi. Bundan tashqari immunitetingiz ham past ekan. Demak, boshladik-ku. Keling. Sevara Abdullayeva, professional kosmetolog, estetist. Bir nechta xalqaro kosmetologiya markazlari bitiruvchisi. 2019 yil Sankt-Peterburg shahrida o'tkazilgan xalqaro kosmetologiya chempionati g'olibi. O'zbekiston Respublikasi stilistlar va kosmetologlar hakamlar hay'ati raisi. O'z ustida ishlashdan to'xtamaydi. Doim olg'a intiladi. Demak, birinchi yuzingizni chuqur tozalab olamiz. Ozgincha qora nuqtachalaringiz bor ekan, qora komedonlar. Lekin chuqur tozalash jarayonida qisman tozalanadi yuzingiz hamda yuzingizdagi toshmalaringiz sekin-asta ketishni boshlaydi. Yangi yilda maza qilib ovqat yebsiz-da? Qom, prikol ishadim-da? Tabira chiqadi. Kimdir,
Ozar asosan ko'pchilik yangi yildan keyin ovqat yegandan keyin yuzi problemli bo'lib qoladi. Kimdadir allergiya boshlanadi, o'g'ri toshmalar, shunga o'xshash narsalar boshlanadi. Bu tabiiy holat. Bir yilda bir marta hamma narsaga ruxsat bersa bo'ladi. Endi esa yuzingizni yuvib tashlaymiz. Xo'sh, keyingi bosqichimiz bu fraksionli mezoterapiya. Asosiy vazifasi sizni o'sha mayda dog'laringizni qartirishga va tarkibida minerallar bo'lgani hisobiga yuzingizni tanaqlashtirishga yordam beradi. Sizni yuzingizda, organizmda asgancha immunitet past, shamollash bo'lgani hisobiga biz faqat toza kislotalardan foydalana olmaymiz. Bu sizni yana ham allergik moddalaringizni kuchaytirishi mumkin. O'shaning uchun maksimal darajada xavfsiz muolajalarni o'tkazishga harakat qilaman. Hozir demak, birgalikda apparat, kosmetologik apparatlardan biri Dermapondan foydalanishni boshlaymiz. Yuzingizni mayda dog'chalarni oqartirishga harakat qildik. Maxsus mineral zardoblar orqali. Endi esa yuzingizni artib olamiz va aynan ugri toshmalaringizga, allergiya qismlariga biz antibiotik mazlardan foydalanishimiz mumkin. Ular yaxshi tarafi bittada effekt berishga yordam beradi. Demak, keyingi bosqichimiz bu maxsus antibiotik mayiz, uni o'zimiz tayyorlaymiz. Shunaqa xususiyatga egaki, ter qatlamimizdagi barcha ugri toshmalar, teriza orasidagi mayda infeksiyalar bo'lsa, bakteriyalar bo'lsa, o'shalarni chiqarib, tuzatishga yordam beradi. Aynan fraksionli mezoterapiyadan keyin ishlatsangiz, kanallari ochiq bo'ladi va yaxshiroq kirishga yana ham yordam beradi. Qizishi bu tabiiy holat, chunki tarkibida ilonning yog'i bor, terizdagi o'sha barcha toshmalarni ketkazadi. Achishi esa bu hozir aynan mayda ignachalardan keyin antibiotik mayda surganimiz ham achishish xususiyatini beradi. Lekin hech qanaqa yuzingizda ajok, allergiya yoki shunga o'xshash holatlar kuzatilmaydi. Bundan bemalol. Hozir 5 daqiqa niqobimiz turadi, undan keyin yuvib tashlashimiz mumkin. 5 daqiqa vaqt o'tdi. Endi esa suv bilan, iliq suv bilan yuzingizni artib olamiz. Yuzingiz bir hafta ichida ozgincha qurishi mumkin. Ozgincha qurishgandan keyin ter ko'chish holatlari kuzatilishi mumkin. Bu tabiiy holat. Siz bilan bugun birgalikda biz aynan piling muolajasini qilmadik, balkim oqartiruvchi fraksionli dermapen apparati orqali oqartiruvchi muolajani amalga oshirdik hamda aynan mayda ugri toshmalaringizga antibiotikli niqoblarni ishlatdik. Endi esa uy sharoitida kerakli bo'ladigan niqoblarni tavsiya qilaman. Uni profilaktika sifatida bemalol uyda ham foydalanishingiz mumkin. Eng asosiysi ilojisi bo'lsa dieta tutishingizga to'g'ri keladi, sababi tashqi yuzaki tarafdan ugri toshmalarni ketkazsangiz, ichki organizm baribir toshirib beraveradi. Muolajamiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi xudo xohlasa, yana ham go'zallashishingiz uchun sizni hamkasbim oldiga jo'nataman, ya'ni eng yaxshi mutaxassis oldiga va kechqurun siz bilan studiyada ko'rishguncha. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Charchamasdan. Keling. O'tiring. Sevara Bakirova, mahoratli stilist, vizajist. Asli huquqshunoslik yo'nalishida tahsil olgan bo'lsa-da, qiziqishi tufayli go'zallik sohasiga kirib kelgan. 6 yildan beri ushbu sohada faoliyat yuritadi. Sanamjon shousi ishtirokchisi. Tayyor bo'lsangiz, bugun shartga binoan, ko'rsatuv shartiga binoan oynaga qaramasligingiz kerak.
Shangil, yo'g'ir olamiz. Qoshingiz rastushovka bo'lganligi uchun maxsus o'zi tonal kremlar bilan bekitamiz, chunki boshqacha forma bermoqchiman qoshingizga. Mana Husnigul ishimizni tugatdik. Endi studiyaga ketamiz. Ayol kishi ba misoli aks sadoga o'xshaydi. Unga qanday muomala qilsangiz, u ham shunday javob qaytaradi. Va albatta bir og'iz shirin so'z ayol kishini butun dunyosini o'zgartirib yuborishi mumkin. Shuni hech qachon unutmaysiz degan umidamiz, hurmatli erkaklar. Va bugungi qahramonimiz ham aynan mana shunday tabassum, mana shunday quvonch va mehr to'la ko'zlar bilan podiumga chiqishga tayyorlar. Lekin undan oldin mutaxassislar hozir hayron qoldilar. Ziroliqxon bizga gap bermasa o'tib ketmoqchilarmi deb. Aslo gap sizlarni chetlab o'tmaydi. Kuningiz qalay o'tdi? Bugungi qahramonimiz bilan qanday muolajalarni amalga oshira oldingiz? Sevaraxon, eng avvalo sizga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'ldan keldingiz va albatta bergan va'dangizni ustidan chiqdingiz. Bunga alohida rahmat buning uchun. Sizlarga ham rahmat, meni kutganingiz uchun. Chunki yo'lda harakat qilib, amallab, xullas, efir jarayonida bo'lishga harakat qildim. Endi Xudo xohlasa, sizlar baholab berasizlar. Efirga to'g'ri keldingizmi? Yo'q, birinchi muolajalarni qildingizmi? Albatta, muolaja qilib, efirga. Sevaraxon, sizda qalay kechdi bugungi jarayon? Har holda ko'rsatuvimizdagi ilk ishtirokingiz, qiynalmadingizmi? Yo'q, qiynalmadim. Yaxshi, qiziqarli bo'ldi. Modelimiz ham yaxshi qiz ekanlar. Sochlarini, uzunliklarini nima qildingiz? Yo'q, unaqa tegmadim, chunki qarshi bo'ldilar sochlarning uzunligiga ham. Ranglarini 2 kun oldin, 2-3 kun oldin qoraga bo'yagan ekanlar. O'shancha rang chiqarish ham ilojsiz bo'lmadi. Lekin uchidan ozgina oldik, lekin uni bilinarli darajada emas. Ozgina jonsiz tomonlarini olib tashladingiz, ha? Olib tashladim. Negativlar ketdi. Ketdi. Biroz aytganda. Sindor, bilaman, hozir meni yomon ko'rib qarayapsiz, chunki sizga bor-yo'g'i 4 soat vaqt berolgandik bugungi libosni yaratishingizga. Meni af eting, shunaqa bo'lib qoldi endi. Bilasiz ko'shingizni. Endi har doim bilasiz, harakat qilganmiz, 4 soatmi, 3 soatmi, qo'ldan kelgancha bugun ham uspet qildik. Axir Sindor, Sevara, Sevaralar bor joyda soniyalar ichida hattoki mo'jizalar sodir bo'lishi mumkin. Podiumga qahramonimizni taklif qilsam bo'ladimi? Albatta. Husnigulxon Abidova, marhamat. Shunaqa ismingiz jismingizga shunaqa mos bo'pti. Hozir nimaga bunaqa deyotganimni o'zingiz bir necha daqiqalardan keyin anglab, bilib, ko'rib olasiz. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Bu quvonch yoshlari menimcha hozir alqish arafasida, lekin ko'z yoshlarini ushlab turasiz. Chunki hali o'zingizni ko'rmadingiz-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Qalay o'tdi bugungi kuningiz? Yaxshi. Mutaxassislar bilan nimalarni boshingizdan kechirdingiz birgalikda? Hammasi yaxshi bo'ldi. Nima aynan yaxshi bo'ldi? Yuzimni parvarish qildilar. Kosmetologni. Aha, bo'ldimi? Rosa yaxshi qildilar, yumshoq bo'ldi. Sevaraxon, siz nima qildingiz? Men? Men nima qildim? O'zlar gapirmayaptilar. Sochimni to'g'riladilar, makiyajimni qildilar. Sevaraxon, siz yo'q edingiz ertalab ko'rsatuvimizda, lekin Sevar, siz esida bo'lsa kerak, Sindor bugun qahramonimizni o'zlarini xohishidan kelib chiqqan holda siz bizga bugun shimlik bir libos va'da qilgandingiz. Men ko'rmayapman. O'zingizni bosing, buncha jahl. Chunki ko'ylak kiyolmayman degandilar-da. Buncha jahl chiqadi, xursand bo'lishingiz, Sindor esidan chiqib qolgan deb o'ylayapsiz-a hozir. Men o'yladim, qahramonimiz shu Sindor o'jar ekanlar deb gapirib qolarlar hozirsam, yo hali gapirmayaptilar. Ertalab kelishganimizda ishim bilan koftaga kelishgandi-ya. Ha, shu esimda-da. Bizi shu anani saqlab qoldik.
Faqat biroz o'zgartirish kiritdi, chunki ko'ylak ham kiyish kerak-da. Qanaqasiga hozir mana shu ko'ylakni abdakadabra qilib shunga aylantirib bermoqchimisiz? Bu transformer ko'rinishida. Rostdan. Yuqa qismini tumachalar yordamida yechilsa, qarabsizki. Shu yerni o'zida, hozirning o'zida. Mumkinmi? Mumkin. Ano, to'g'ri keladi hamma? Albatta, shim bor chunki. Marhamat. Ikkita tumachasini yechishingiz bor. Yechildi. Yechildimi? Ikkitasini. Wow. Bu yerda yechib. Wow. Qani bering menga. Rahmat kattakon. Sindor, bilardim. Mehringiz bor ekanligini yarashdim. Yo'qasilashdim o'zingizga bersin. Juda ham chiroyli chiqibdi. Qani bitta aylanib bering. Voy, juda ham yarashibdi. Klassik uslubda kiyishman bu. Tarab bering ozgina antiqa kiyimingizga. Improvizatsiya qilishga harakat qildik. O'ylaymizki, bu o'zlariga ham yoqdi. Endi baribir hal oynada o'zlarini ko'rmadilar-ku. Aha. Hozir yubka bilan ko'rsinlar o'zlarini, yubkasizmi? Endi o shundoq ko'ra qolsinlar, zukkani kiyishgan vaqt ketadi-yu. Keling Husnagul, bir husningizga o'zingiz mahliyo bo'ling-chi. Marhamat. 3 2 1. Xo'sh, bo'lar ekan. Tayyor chiroyli. Yoqdimi? Yoqdi. Aylanib ko'ring. Ha, juda ham yoqdi. Men kutmadim. Men prosta shimni tipasi kofta qilamiz deyshudi. Nu ko'rdim. Yubka ham kiysam bo'lar ekan, juda yoqdi menga. Ko'rmadim-ku u yoqda. Oynaga qaratishmadi. Qoida shunaqaki, shuncha o'zim ko'rmaganim uchun qo'rqdim. Nima bo'ldi ekan, qanaqa bo'ldi ekan deb. Aytadigan gapingiz bormi? Hammalarga kattakon rahmat. Stilsimizga alohida juda yoqdi menga yaratganim bizlari. Bu yoqqa ham rahmat. Juda yaxshi qildilar Yevropa ham. Yuzimga ancha nimalar qildilar. Muolajalar. Muolajalar qildilar, yana berdilar. Kech doim qilib turing deyishdi, tayinlashdi, o'rganib oldim. Bu yoqqa ham rahmat. Men umuman kutmadim, menga bunaqangi stilda narsa yarashadi deb o'ylamadim. Rahmat ko'pchiman. Chunki yonimga borganlarida muhokama qakras bularni kiyimlarini siz ishlab turgan edim. O'zlari yarasharmikan bu rang dedilar. Men o'jarlik bilan yarasha yarashda rozi bo'lsangiz ham, rozimisiz? Men yo'l o'tirib oldim. Dedim. Albatta dedilar. Siz rozi bo'lsangiz ham, rozi bo'lmasangiz ham shu rangga qilaman dedim. O'shanga bu rang sizga qanchalik yarashgan, nima deb o'ylaysiz oynada o'zingizni? Juda yoqdi menga. Yoqdimi? Yarashdi, rahmat. Rispat qilganimiz arzibdi-da. Maqsadga erishdikmi? Erishdim. O'zi bundan xursandman. Bu hayotda tavakkal qilib turish kerak. Ranglar borasida ham, soha borasida ham, umuman image borasida ham tavakkal qilib turish kerak. Chunki hayot bizga bir marta beriladi. Bir xil ko'rinishda ham o'tib ketish bu menimcha maqsadga muvofiq bo'lmaydi. Mana bugungi kuningiz haqiqatan ham boshqacha bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. Bugun o'zingizdan boshqachasiz. Rahmat. Katta rahmat. Bugungi tashrifingiz uchun katta rahmat. Mana shunday joziba, ayollik nafosati, mana shunday betakror ko'rinish sizni hech qachon tark etmasin. Rahmat. Ana endi o'zingizlarga ma'lum fotosessiya jarayonlariga taklif qilaman. Marhamat. Hozir borsam oyim juda xursand bo'lsalar kerak, chunki menga doim aytardilar, "Sen boshqacha svetli narsa ham kiygin" deyishardi. Men faqat qora kiyardim. Oyimlarga yoqmasdi qora kiyganim. Shuning uchun hozir borsam juda xursand bo'lsalar kerak oyim. Balki bu gaplarni juda ham ko'p takror aytgandirman, lekin har tong uyg'onganingizda alhamdulilloh degan ko'zguni ochishingiz bilan bugun qanchalar boshqacha ekanligingizni, qanchalar bugun baxtli ekanligingizni hamisha his qilib yashang va ana shunda baxtlilar ichida eng baxtlisi bo'lasiz. Unutmang, siz har biringiz boshqacha bo'lishga haqlisiz. Salomat bo'ling. Savollaringiz bor aytgancha, anaqa paytida kamera paytida. Savol bermang, xo'pmi? Umuman go'zallik saloniga murojaat qilmaganman. Ko'zlarim teglarida ozgina mimika jinlari bor. Yuzlari kombinirvini. Ko'ynilardan qochgan holda boshqacha obraz yaratmoqchiman. Qo'rqib qolganlar stilistlardan.